بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته hurmatli قرآن كريم shaydolari mana bugun ko'rib turganingizdek O'zbekiston Qur'on musobaqasi 2018 tanlovining Toshkent shahri hududiy bosqichini birinchi kuni nihoyasiga yetdi. Bunda ayol va qizlarimiz o'rtasida o'rinlar belgilab olindi. Bu ayollarimizga baholarni taqsim qilish juda ham qiyin kechdi desak mubolag'a bo'lmaydi, chunki Toshkent shahrini hududiy bosqichi bugungi musobaqamizda biz hakamlar hay'atiga o'rinlarni taqsim qilib olish juda ham qiyin kechdi. Sababi bu yerda saviyani balandligi va ayollarimizni boshqa joylarga nisbatan yaxshiroq tayyorgarlik ko'rishgani. Chunki buni yana bitta sababi ham bo'lishi mumkin. U Toshkent shahrida boshqa viloyatlardan keyin eng oxirgi bo'layotganligi bo'lishi ham mumkin. Baholash tizimi ikki bosqichdan iborat. Biri hifz, ikkinchisi tilovat yo'nalishi. Hifz bosqichida asosan ishtirokchini o'qiyotgan Qur'onlarini hifzi, ya'ni adashmasligi birinchi o'rinda ko'zga tutiladigan narsa asosan hifzi. O'z nom bilan hifz bo'lgandan keyin uni adashmasdan, tutilmasdan, to'xtab qolmasdan o'qishligi alohida o'rin tutadi. Endi tilovat yo'nalishiga keladigan bo'lsak, tilovatda tajvid, tarannum, ohang va hokazo shu kabi jihatlarni alohida ko'zda tutiladi. Masalan, bir ishtirokchi chiqib Qur'on o'qib qatnashganda adashib qolishi mumkin. Yoki tartil bo'yicha o'qiyotganda adashib qolishi mumkin yoki luqma olishi mumkin. Lekin o'sha sinimiz, qoriyamiz yoki opamiz birinchi yoki ikkinchi o'rinni yoki bir qanaqadir qanaqa bo'lsa ham o'ringa loyiq topilishi mumkin. Shunda o'z-o'zidan bir savol tug'iladi. Bu adashdi, luqma oldi yoki to'xtab qoldi, nima uchun o'rin oldi? Shu joyda bizning javobimiz shuki, tartil yo'nalishida luqmasiga yoki boshqasiga emas, asosiy e'tibor uni tajvidiga, uni tarannumiga, uni og'zidan chiqayotgan, uni aytayotgan mahrajiga, harflarni qanday chiqishi va hokazo shularga e'tibor beriladi. Bizning baholash tizimimiz shulardan iborat. Bundan keyingi musobaqalarda qolgan ishtirokchilarimizga, qolgan qoriya opalarimiz, singillarimizga omad tilaymiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.